Hech kim ko'rsatmagan narsani sizlarga ko'rsataman. O'tayam секретный narsa. Грабелька ga, chorvaga qiziquvchilar layk va obuna tugmasini bosib qo'ying. Ishoning, siz uchun juda ham foydali video bo'ladi. Xo'p, грабелька, 3 xil грабелька bor mana. Bu yerda o'sha arzonlari, bu ham juda ham arzon variant chiqadi. Bulari ko'rinishi aslida bir. Hammalari ko'rinishi bir. Lekin pichoqlari ham немецкий bo'lsin, a? Pichoqlari mahalliylik qotirilgan, a? Mahalliylikda qotirilgan немецкий bo'lsin. И hatto motorlarini ham немецкий qilib yubordi. Mana uni qarashliklar. Motorlari original немецкий motorlar. Puli ham вообще zo'r chiqadi. И ishlatayotgan aka ham bu Sarvar akamizga maxsus ketyapti. Sarvar aka, chorvangizga baraka bersin. Chorvani haqiqiy semirtirish yo'lini siz bilasiz. Zo'r narsa bu. Lekin to'g'ri, ko'rinishi bir xil bular bilan. Pulida 700 ming so'm farqi bor. Bular 2 million 300 ming so'mdan bo'lsa, bunisini narxi endi o'zlari hisoblab olasizlar. Ona zo'ridan oldi.